Hind generali Turkiyaga tahdid qildi. Pokiston Hindistonga qarshi keng ko'lamli harbiy operatsiya e'lon qildi. Mirziyoyev va Putin Moskvada uchrashdi. Assalomu alaykum. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan jarayon ko'rsatuvi. Hind generali: kerak bo'lsa Turkiyani do'zaxga aylantiramiz. Hindiston Pokiston mojarosi davom etar ekan, mamlakat bosh vaziri Modiga yaqin bo'lgan nafaqadagi general Gagantep Bakshi Turkiyaga qaratilgan bayonotlar bilan chiqdi. YouTube'dagi New India kanali orqali Turkiyaga ochiq tahdid qilgan Bakshi, Hindiston o'zining yadroviy qudrati bilan zarurat tug'ilsa Turkiyani parchalab yuborilishi mumkinligini ta'kidlagan. Uning iddao qilishicha, Turkiya anchadan beri o'zini yomon tutyapti va dunyoda xalifalikni tiklashga urinmoqda. Bakshi rasmiy Anqara Hindiston va Pokiston o'rtasidagi urushga aralashib, xato qilganini aytarkan, Turkiya Jammu va Kashmirga 3000 ga yaqin jihodchilarni yuborishni rejalashtirayotganini, kerak bo'lsa, hindlar ushbu mamlakatni do'zaxga aylantirishini qo'shimcha qilgan. Mirziyoyev va Putin Moskvada uchrashdi. Kecha 9-may kuni Moskva shahridagi tadbirlar doirasida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya prezidenti Vladimir Putinning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Mirziyoyev va Putin suhbat avvalida g'alabaning 80 yilligi munosabati bilan bir-birini qutlagan. Prezident matbuot xizmatining yozishicha, uchrashuvda O'zbekiston Rossiya ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash hamda Putinning o'tgan yilgi O'zbekistonga tashrifi davomida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ko'rilgan. Savdo, iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik sur'atini saqlab qolishga qaratilgan muvofiqlashtirilgan chora-tadbirlarni qabul qilish muhim ekani ta'kidlangan. Ayniqsa, gumanitar almashinuvlar eng avvalo madaniyat, san'at, fan va ta'lim sohalarida samarali bo'layotgani katta mamnuniyat bilan qayd etilgan. Bill Gates deyarli butun boyligini xayriyaga sarflamoqchi. Microsoft asoschisi va milliarder Bill Gates keyingi 20 yil ichida o'z boyligining 99%ni xayriya ishlariga sarflashga qaror qilganini ma'lum qildi. Uning aytishicha, bu qarorga kelishiga Andrew Carnegiening boy bo'lib vafot etish sharmandalikdir degan fikri ta'sir qilgan. Vafotimdan so'ng men haqimda turli gaplar aytilishi mumkin, lekin men haqimda u boy bo'lib o'ldi deyilmasligini istayman degan Bill Gates. Milliarderning shaxsan o'z blogida ma'lum qilishicha, barcha mablag'lar Gates fondi orqali dunyo bo'ylab insonlar hayotini saqlash va yaxshilashga yo'naltiriladi. Fond 2045-yil 31-dekabrda o'z faoliyatini yakunlaydi. Ma'lumot uchun, Gates bu yil kuzda 70 yoshni qarshilaydi. Uning Microsoft kompaniyasi esa falastinliklarga qarshi genotsidda Isroil armiyasining sun'iy intellektni qo'llab-quvvatlovchi dasturiy ta'minotida yaqindan ko'mak berish orqali G'azodagi tinch aholi qirg'iniga sherik bo'lib kelmoqda. Hindiston Pokistonga qarata ballistik raketalarni otdi. Pokiston armiyasi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi bosh direktori korpus generali Ahmad Sharif Chaudhry Hindistonning Adampur qishlog'ida 6 ta ballistik raketa otilganini ma'lum qildi. Chaudhryning so'zlariga ko'ra, ushbu raketalardan biri yana Adampur atrofiga tushgan, qolgan 5 tasi esa Panjob shtatidagi Amritsar shahriga urilishi qayd etilgan. Unga ko'ra, Hindiston armiyasi mamlakatdagi sikhlar jamoasini nishonga olgan va har qanday terrorchilik harakatlari qoralanishi lozimligini ta'kidlagan. Chaudhry tunda o'tkazgan matbuot anjumanida Hindiston raketalari Islomobod yaqinidagi Nurxon havo bazasi, Panjobdagi Chakval tumanida joylashgan Murid va Shorkot bazalarini nishonga olganini, ammo Pokiston harbiy havo kuchlari faoliyati barqaror ekanini ma'lum qilgan. Korpus generali Hindistonga zarur javob qaytarilishini qo'shimcha qilgan. Hozircha Hindiston armiyasi ushbu hujumga doir bayonot bergani yo'q. AQSh chegarasini kesib o'tishga uringan 4 o'zbekistonlik qo'lga olindi. AQSh havo va dengiz operatsiyalari Vikes oroliga kirishga uringan 4 nafar o'zbekistonlikni qo'lga oldi. Ma'lum qilinishicha, 7-may kuni Faxardo dengiz bo'linmasi orolga kirishga uringan 7 nafar yo'lovchini olib ketayotgan qayiqni to'xtatib, tekshirgan. Yo'lovchilardan 3 nafari AQSh fuqarolari bo'lib, qolgan 4 nafar 3 erkak va 1 ayol O'zbekiston fuqarolari ekanligi aniqlangan. Ularning AQShga kirish yoki bo'lish uchun ruxsat beruvchi hujjatlari bo'lmagan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ushbu kema AQSh Virgin orolidagi St. John orolidan yo'lga chiqqan. Ramey sektori chegara xizmati xodimlari 4 nafar O'zbekiston fuqarosini immigratsiya hujjatlarini rasmiylashtirish va olib chiqib ketish uchun qamoqqa olgan. Ma'lumot uchun, avvalroq AQSh hukumati deport qilgan o'zbekistonliklarning vatanga qaytarilgani haqida xabar berilgan edi.
Demografik inqiroz. Qozog'iston ham chora izlashga tushdimi? Qozog'istonda demografik strategiyani qayta ko'rib chiqish zarurati yuzaga kelmoqda. Bu haqda senator Amangeldi Tolamisov deputatlik so'rovi bilan chiqish qildi. Senatorga ko'ra, tug'ilish darajasining pasayishi, aholi qarishi va ayniqsa shimoliy va sharqiy hududlardan migratsiya oqimining kuchayishi sabab mamlakat jiddiy demografik muammolar qarshisida qolgan. Shu bois mavjud muammolarga kompleks va ilmiy asoslangan yondashuv kerak deydi Tolamisov. Shu bois senator yangi konsepsiya ishlab chiqilishi va u tug'ilishdan faol qarilikka qadar barcha hayot bosqichlarini qamrab olish zarurligini ta'kidlagan. Bundan tashqari, u ijtimoiy-iqtisodiy ma'lumotlarga asoslangan aniq prognozlar bera oladigan demografik va migratsion jarayonlarni tahlil qiluvchi milliy markaz tashkil etishni taklif qilgan. Shu bilan birga senator bu sohada mutaxassislar tayyorlash muhimligini qo'shimcha qilgan. Azon Globalda jarayon tahlillarini kuzatib borib, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.